Shu oyog'imda eng asosiy oyog'imni og'rig'i, yurolmay oyog'im sudrab kelganman. Hayotga qiziqishim orqada bo'lar ekan. Bir kiyim kiysangiz yarashmaydi, boshqa. Kimgadir bu semizlik, bu ko'hlikgina, do'mboqqina bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin 1 yil avval kelganman yoningizga. O'rtada qo'rquv bo'ldi, yana boshqa nimalarda hamma doktorlar ko'p. 44,5. 144,5 kilo bilan vazn operatsiyaga kirganmiz. Hozirgi kunda 135 700. G'alaba bilan keldim, shu oyog'imda qarang, tapchimi? Shu mana qaranglar, Qo'yapsan? shuncha ham. Operatsiyadan oldingi kiygan tapchikasi shu edi. Shu. Bir haftalik natijamizda 10 kilodan oshiq vazn ketdi. Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Bu yana bir xursandchilik kunlaridan biri. Bundan bir hafta avval juda ko'p shikoyatlar bilan bizni shifoxonaga, bizni jamoaga murojaat qilib kelgan Rohila opamiz bugun juda katta yutuqlar bilan, juda katta xursandchiliklar bilan keldilar. Shu xursandchiliklari sizlar bilan baham ko'rish maqsadida bir suhbat qilmoqchimiz. Xush kelibsiz jamoamizga yana bir bor. Rahmat, rahmat. Bir hafta oldin bariatriya amaliyotini o'tkazdik. Amaliyotdan oldingi bir shikoyatlaringizni aytib bersangizda, keyingi bugungi kundagi haligi xursandchilik, o'zgarishlarni bir aytib bersangiz, Rohila opa. Eng asosiy oyog'imni og'rig'i, yurolmay oyog'im sudrab kelganman. Kelganman, oyog'im tizzam og'riganda. Keyin одышка bo'lardim. Benim oyog'imni avaylab bosgan hisobga belimga og'riq berardi. Shu keyin to'g'risini aytsam, hayotga qiziqishim orqada bo'lar ekan. Bir kiyim kiysangiz yarashmaydi, boshqa. Endi Allohga shukur, mana 16 kuni operatsiya bo'ldim, 16 sentyabr kuni. Alhamdulillah, yengilman. Alhamdulillah. U shikoyatlardan tashqari yana aytib o'tdingiz, hansirash bor edi, nafasga to'ymasdim dedingiz, a? Shunaqamidi? Nafasim shu ichimga tushib, shu ko'krak qafasimda bir mush bo'lib tiqilib, keyin nafasim bir ichimga tushib ketib, keyin резкий nafas kelib ketib, bo'lib ketganimda hali o'zimga kelib ketib, shunaqa bo'lib yurdim. Oyoqlarda shish bo'lib nima bo'lardi? Tapchkalar kiyma olmasdim, sig'masdi Oyog'imda dedingiz. Tapchka 38 размер kiyardim, 39, 39,5 kiyadigan bo'lib qoldim. Shu Shishgandan-da? endi bir жалоба bilan keldim, shu oyog'imda qarang, tapchimi? Shu mana qaranglar, Qo'yapsan? shuncha ham. Operatsiyadan oldingi kiygan tapchkasi shu edi. Shu hali men Esimda uyga borganim yo'q, eski oyog'i shu sig'magan holatda ishib keluvdi, bitta shu to'lib turuvdi. Hozirgi kunda boshqa o'zlaridan katta tapchka kiyib olganday oyoqlari kichrayib qoldi. Keldim endi. Juda yaxshi. Uyga borgunimizcha endi. Kimgadir bu semizlik, bu ko'hlikgina, do'mboqqina bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin hayotda azoblanib qiynayotgan odam shu kasallik bilan aziyat chekayotgan bemorlar hisoblanadi. 1 yil avval kelganman yoningizga. O'rtada qo'rquv bo'ldi, yana boshqa nimalarda hamma doktorlar ko'p, ko'p. Hammasiga ham Allohim qayerga borsa ham omadini bersin, shifosini bersin. Men sizga Amin. ixlos qilgandim. Alhamdulillah, shu niyatimga Yuz yetdim. bu amaliyotni chiroyli qilib o'tkazdik, ishonchingizni oqladik degan umiddamiz. Bir haftalik natijamizda 10 kilodan oshiq vazn ketdi. Amaliyotdan keyin 8 kun mana 44,5. 144,5 kilo bilan vazn operatsiyaga kirganmiz. Hozirgi kunda 135. 135 7. Shuni suratga olib bering. Sizga olib beramiz hozir, albatta. Bu 8 kunlik natijamiz. Necha kilo bo'ladi shunda? 144,5 mi? Salkam 10 kilo. Salkam 10 kilo. Salkam Vazn 10 kilo ketdi. tashlab. To'g'ri ovqatlanamiz и vazn ketishi ko'payib boradi. Bu yillar mobaynida yig'gan yog'imiz yillar mobaynida emas, kunlar mobaynida ketishi kerak. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Va bu asosiy vazndan tashqari yuqoridagi shikoyatlari ko'pi bartaraf bo'lishni boshladi. Hozir Rohila opa aytgan ayrim shikoyatlarni aytib o'tdilar, lekin o'zlari bilmagan boshqa muammolar ham bor. Ya'ni semizlik oqibatida ichki a'zolardagi yog' bosishlar, jigari yog' bosishi, gepatit borligi, yurak kasalliklari, qon bosimini ko'tarilishi, o'zlarini hojatlariga borishlaridagi muammolar, uni har bir semizlik bilan aziyat chekayotgan bemorlarimiz bemalol ayta oladi qiynalayotganini. Endi o'ylaymanki, Xudo xohlasa yaqin oylarda, yaqin yillar ichida juda ko'p natijalarga erishamiz. Bilan nazoratda bo'lib turasiz, suhbatda bo'lib turasiz. Jamoaga hammasiga rahmat aytaman. Bizaqa bemorlar qancha shunaqa bemorlar bo'lsa hech ikkilanmasin, o'ylanmasin. Avvalo Alloh sizlar sababchi qilib qo'ygan. Avvalambor, albatta.